Mana boshqa ustaxonadan, qo'shni ustaxonadan kelib, bizani indikatorimizni kelib съёмка qilib ketishyapti. Mana indikatorimiz 0 bo'ladi, 0. Mana резьба chiqardik, mana tomoniga ishlayapti tokarimiz. Mana boshqa seximizdan kelib съёмка chilar съёмка qilib ketishyapti bizani nimalarni. Mana bemalol obuna bo'laverasizlar. Bizani indikatorimiz 0 urib beradi mana. Bitta aylantiring, tokar. Mana. Qarang ana. 0 aylanganini qarang mana. 4,5 metrlik shtanga tayyorlayapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz tayyorlab beraveramiz. Mana переход lar. Mana beramiz. Mana bu shogirdchamiz Ozodbek. Mana Ozodbek. Mana переход yasayapmiz. Mana noldan tayyorlayapmiz ular. Mana. Mana tonusga yo'nalgan bu tomonlari. Mana Ozodbek. Takul Ozod. Takul. Mana bu ikkinchi переход imiz. Katta переход. Mana tomonlari konusga yo'nalgan. 7 gradusi. 7. Endi bu soatga aytiladi o'zi aslida bu. Birov o'yini konuslar 7 soati 7 daqiqa bo'ladi. Mana bu Ravshan tog'a degan inson bor. Yaxshi inson, o'sha kishiga tayyorlayapmiz переход larni. Shofirkorlik tog'amiz. Mana bu shogirdchamiz.